avvalambor assalomu alaykum qanchalik bu eskirdi bilmayman lekin yoshlarga agar imkoniyat berilsa ishonishsa va albatta to'g'ri ishlashsa albatta ko'rganingizdek natijani qo'lga kiritsa bo'ladi o'shaning uchun bu tarafdan manimcha ishonch bilan bog'liq va murabbiyga bog'liq narsa manimcha har bir uchrashuvda biz qanaqadir e qadam tashladik e tajriba yig'dik e kamchiliklarni ko'rdik uni ustidan ishladik ki, bu yilgi chempionatda yig'gan tajribamiz mahorat bo'lsin har taraflama biz yana ham kuchli bo'ldik albatta bu keyingi yilda biz bundan ham kuchli bo'lishimizni dalolatidir va o'ylaymanki keyingi yil ham e yaxshi tayyorgarlik ko'rib u yerda ham yaxshi ishtirok qilib va bizga kerakli o'sha tajribani ham o'sishni ham amallaymiz ну no, birinchidan bu chempionatda manimcha temp yaxshi bo'ldi yaxshi harakat bo'ldi yaxshi kurash bo'ldi yaxshi jamoalar intilishdi har bir o'yindi o'zi oson o'yin o'zi bo'lmadi har bir jamoa oldiga qo'ygan vazifa uchun harakat qildi va buni inobatga olsak manimcha kurash bor joyda albatta o'sish bo'ladi va intilish bo'ladi o'shaning uchun umuman olganda temp yaxshi bo'ldi deb o'ylayman o'ylaymanki yaxshi darajada ta'siri bo'ladi chunki bu chempionat o'sha aytib o'tganimdek kurashlar ko'p bo'ldi jamoalar oson o'yin bo'lmadi har bir o'yinga alohida tayyorgarlik bo'ldi murabbiy shtabidan boshlab o'yinchilar yaxshi tayyorgarlik er ko'rdi albatta maydondagi o'sha kurash natija uchun kurashlar manimcha har bir futbolchini kuchli qildi bundan albatta terma jamoa yutadi chunki проходной o'yinni o'zi bo'lmadi va terma jamoa nomzodi bo'lsin yoki har bir futbolchi maydondan kuchli bo'lib chiqdi deb o'ylayman manimcha qulay raqibni o'zi bo'lmadi har bir o'yinda manimcha raqib ham biz ham yaxshi tayyorgarlik ko'rdik oldimizga qo'ygan maqsad bilan maydonga chiqdik va har bir o'yin mashaqqatli deb o'ylayman O'tdi, oson o'yin o'tmadi O'shaning e, uchun alohida qaysidir o'yinni aytolmayman har bir o'yin manimcha mashaqqatli bo'ldi chunki g'alaba uchun qo'lga kiritish uchun ancha ter to'kildi ancha harakat qilindi maydonda va qayerdadir bu ijobiy tugadi qayerdadir bo'lmadi lekin umuman olganda manimcha har bir o'yin mashaqqatli bo'ldi yo'q endi bilmadim qanaqa mexanizm buni o'ylab chiqsa bo'ladi lekin bunga qo'shilaman chunki e, to'g'ri futbolda tempni tushirish degan narsa bor chunki e, bitta jamoa e, hujum qilayotganda bosim qilayotganda qayertadir o'sha yerda pauza olish ehtimoli bor bu yo'q emas bu нормальный holat to'g'ri chunki e, e, o'sha vaziyatda bu naveрно kerakdi lekin umuman olganda butun o'yin davomida o'yinni cho'zib vaqtni cho'zib o'yinni tempini tushurib shu orqali natijaga qo'l kirayotganlar manimcha bu albatta o'sishimizga to'sqinlik qilayotgan narsa futbolda o'sishiga o'shaning uchun bu narsani albatta biz o'ylab ko'rishimiz kerak ko'rib chiqishimiz kerak murabbiylarga ham tushuntirish kerak no, bu manimcha murabbiyni murabbiylarga tushuntirsak bular murabbiylar o'yinchilariga yetkaza oladigan narsa nu no, buyerda nafaqat murabbiy va futbolchilar manimcha hakamlarimiz ham bu narsani ko'rib chiqishimiz kerak qaysi ma'noda ular ham bu tempga qanaqadir xalaqit qilish ehtimoli katta o'sha to'xtalishlar bilan har bir kurashda sistyok cholayotgan narsalar bu albatta to'xtalishlarga olib keladi vaqtdan yutqazamiz va umuman to'qson minutlik o'zi to'qson minutni ichida ko'p to'xtalishlar bo'ladi o'shalardan tashqari yana to'xtalishlar bo'lsa albatta futbol kam bo'ladi ko'pi faqat to'xtalisha bo'ladi qancha futbolimiz ko'proq bo'lsa maydonda inтеnsiвность osha harakatlar ko'proq bo'lsa albatta bundan terma jamoalar ham yutadi futbolimiz ham yutadi ну albatta qayerdadir kuchliroq chempionatda yana ham yaxshiroq sharoitda yana a yaxshiroq zamin bo'lsa futbolchi o'sishi uchun bu manimcha yaxshi holat normальный holat chunki e, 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 man uchun futbolchi qancha kuchli bo'lsa terma jamoada kuchli futbolchilar qancha ko'p bo'lsa raqobat qancha kuchli bo'lsa ko'p futbolchilar bo'lsa bundan faqat terma jamoa kuchli bo'ladi va yutadi o'shaning uchun agar boshi joyida yaxshiroq futbolchi o'sish uchun zamin bo'lsa buni buni o'ylab ko'rsa bo'ladi lekin o'ylaymanki ki kunda ham olimpik jamoasida bolalar ancha yaxshi o'syapti ну no, e, manimcha bu bugun bo'lmagan bu, narsa uyat hissini manimcha уже ancha bo'lgan bular yo'qotganini e, albatta bu man fikrim bu futbolimizga ham e, jamoasiga ham xiyonat deb bilaman e, bu narsani o'shaning uchun buni bitta masalasi bularni e, futbolda uzoqlashtirish kerak bunaqa insonlarni chunki bu, bu futbolimizni rivojlanishida to'sqinlik qilayotgan insonlar ну no, e, futbolda yoshi kichkina yoshi katta degan e, maydonda unaqa narsa yo'q deb o'ylayman to'g'ri tajriba degan narsa bor lekin e, yoshi katta bo'lsa ham e, formada bo'lsa jismoniy holati tajribasi итак joyida bo'lsa jamoa e, uchun foydali bo'lsa manimcha hech qachon hech qaysi murabbiy bunga to'sqinlik qilmaydi o'shaning e, uchun raqobat bor e, murabbiy qaysi futbolchisi kuchli bo'lsa jamoasi uchun foydali bo'lsa undan u bilan ishlaydi unga imkoniyat beradi o'shaning uchun bu yerda muammoni ko'rmayapman to'g'ri agar jismoniy o' i ko'tarilmasa chunki futbol ko'rganingizdek jismoniy holatini talabi ancha yuqori bo'lyapti chunki futbol shunaqa rivojlanyapti baerdan balkim qanaqadir kamchiliklar bo'lyapti o'sha yoshi kattalarda lekin bu holati ham yaxshi bo'lsa manimcha bemalol o'ynasa bo'ladi endi e, bu mavsumda albatta manimcha umuman olganda yaxshi o'tdi e, да e, balkim qanaqadir kamchiliklar bo'ldi nafaqat e, deylik tashkilot tarafdan deylik bizni jamoalarda ham har doim qanaqadir bilamiz qanaqa kamchiliklarimiz bor nimani ustidan yana ishlashimiz kerak nimani biz yana ham kuchliroq qilishimiz kerak manimcha bu yilgi chempionatdan yaxshi xulosalar chiqarib o'sha bilgan kamchiliklarni yo'q keyingi chempionatga yo'qqa chiqarib yana ham bundan ham yaxshi tashkilot tarafdan ham biz tarafdan ham yaxshiroq tayyorgarlik qo'yi ko'rib keyingi chempionatda yana ham yaxshiroq u'tqazsak bo'ladi va umid qilaman bunaqa ham bo'ladi keyingi chempionat albatta bundan ham yaxshi bo'ladi chunki biz o'sishda davom qilyapmiz buni yo'lidamiz butun futbol dunyosi bilan mana shu yerdagi federatsiyamiz bo'lsin pfl bo'lsin hammamiz futbolimiz kuchaytirish harakatman harakatidamiz va o'ylaymanki keyingi chempionat bundan ham yaxshiroq bo'ladi bundan ham qiziqroq bo'ladi bundan ham toza bo'ladi va o'ylaymanki chiroyli e, o'yinlar bo'ladi va va bizga keladigan bo'lsa albatta biz ilham, har bir bu yil ham oldimizga har doim yuqori maqsad qo'yganmiz o'ylaymanki keyingi yilga ham bizni maqsadimiz bor oldimizga qo'yilgan maqsadimiz bor va shu maqsad yo'lida albatta har kuni ishlayapmiz kuchli bo'lish uchun va keyingi yilga albatta har doim yuqori maqsad qo'yib shunga intilishga harakat qilamiz